O'tgan sonda siz azizlarga Xorazmdan Turkiyaga amalga oshirilgan safarimiz haqida hikoyamizni boshlagan edik. Biz 8 asr avval Turkiyaga, aniqrog'i Anatoliyaga kelib qolgan xorazmlilar bilan uchrashish uchun keldik. Ammo hali birorta xorazmlini uchratmadik, biroq biz bu odamlardan oldin ular haqidagi qo'shiqni topdik. Bu qism aynan shu qo'shiq haqida. 11 iyun kuni Denizli viloyatida tong otdi. Bu yerdagi safarimiz Anadolu tarixining yana bir muhim yodgorligidan boshlandi. Bu 1256-yilda qurilgan Oqxon karvonsaroyi. Bir vaqtlar Konya Saljuqiylari davlatining g'arbiy chegarasi bo'lgan bu joyda karvonlar to'xtar, savdogarlar dam olar, jangchilar otlarini sug'orar edi. Aytishlaricha, hatto Amir Temur ham bu yerda mehmon bo'lgan ekan. Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Mana bugungi bizni safarimiz Denizliga keldik. Denizlida biz hozir dastlabki manzilimiz bu Denizlini karvonsaroyi bo'ldi. Bu Denizli karvonsaroyi haqida mana shu karvonsaroyni sohibi akamiz, ustozimiz Adolat xo'jamiz bu karvonsaroy haqida sizlarga ma'lumot beradilar. Marhamat. İçinde bulunduğumuz kervansaray 1253-1254 senesi arasında Selçuklu Denizli valisi Seyfettin Karasungur bin Abdullah tarafından yapılıp vakfediliyor. Anadolu Selçuklu Devleti'nin batıda yapmış olduğu en son han ve en küçük han burası. Bu hanın bazı özellikleri var. Burada görmüş olduğumuz dört odalık bir bölüm var. Burası şifahane olarak kullanılıyor. Bu tarafta gördüğümüz odalar han odaları, buralarda han odaları, orta bahçe ise pazar yeri olarak kullanılıyor. Ayrıca içerideki bölüm var. Orası orta alan. Tekrar odalarımız var. Orada orta alanda kışın ya da yağışlı havalarda kervanlarla taşıdıkları tüccarların hem değiş tokuş yaptıkları hem yöre halkına satış yaptıkları bir yer vazifesi de görüyor aynı zamanda burası. Hanın özelliklerinden bir tanesi şurada görmüş olduğunuz Saygı Hanı'nda 1271 senesinde II. İzzettin Keykavus Selçuklu Sultanı kaldığı oda, aynı zamanda 1402-1405 arasında tahmin ettiğimiz Emir Sultan'ın da kalmış olduğu bir oda burası. Amir Temurni. Emir Timur'un kalmış olduğu oda. Şu yukarıda görmüş olduğumuz odada onun gününü de biliyoruz. 12 Temmuz 1522 senesinde Kanuni Sultan Süleyman'ın Rodos seferini çıkarken kalmış olduğu oda da burası. Burada bir yukarıda mescidimiz ve bir güvercin hanemiz var. Taç kapıdaki güvercinlerin oraya konmasının sebebi Orta Asya Türk dünyasından Horasan, özellikle Horasan erenlerinin güvercin kılığına girip uçarak geldikleri, güvercin haneye kondukları, geceyi orada geçirdikten sonra sabahına insan kılığına girip batıya doğru yollarına devam ettiğiyle ilgili rivayetler var ki özellikle Nisan ayının başıyla ortalarına doğru buraya bir haftalığına beyaz güvercinler gelir, sonra kaybolurlar. Bu gelenek inşallah ya da bu şey devam ediyordur. Çünkü burası Türk İslam coğrafyasının uzun süre son noktalığını yapıyor. Buradan sonrası Bizans coğrafyası. İşte Emir Timur'la birlikte Türk coğrafyası batıya doğru İzmirlere, yani Ege Denizi'ne kadar ulaştıran da Emir Timur burada. Bunun dışında burası bir ley hattı üzerinde, bir enerji hattı üzerinde. Şifahanesinin olmasının sebebi bu. 1930'lu yıllarda da bir süreliğine burası hastane görevine yapıyor. Daha sonra ise haç toplanma merkezi, hacca gidecek insanlar, etraftaki insanlar burada toplanıp bir kervanla hac yoluna, eski dönemde kervanlarla, modern dönemde ise otobüslerle toplandıkları yer burası. Söyleyeceklerim bu Güzel. Kadar. Rahmat, teşekkür ederim. Do'stlar, mana shu hozir ko'rsatganlar, Adolat hocamiz ko'rsatgan mana shu xona 1402 yilda ochiqmi? Açık. 1402 yilda, demak, Amir Temur Anqara jangidan keyin İzmir shahrini, Şurayı İzmir açalım mı? hududlarini, ha, Ha, imkon açıkmış. bo'lsa. 1402 yilda, demak, İzmirga. Fath etish uchun yurish jarayonida mana shu yerda ancha vaqt to'xtaganligini va aynan mana shu karvonsaroyning mana shu xonasida bir necha kun mana shu yerda dam olganligi haqida ma'lumot bermoqdalar. Ko'ryapsizmi, aziz do'stlar? Bu bizni safarimiz nafaqat mana shu xo'rzumlilar, ya'ni Anadoluda Jaloliddin Manguberdidan keyin bu yerda qolib, shu yerda istiqomat qilib yashab qolgan xorazmliklar, balki hatto undan keyingi mana shu Anadolu va Turkiston tarixini o'rtaq tarixi bilan bog'liq jarayonlar ham bu yerda ko'p ekanligini mana shu o'rganish jarayonida, dala tadqiqotlar jarayonida ko'ryapmiz. Hozir mana o'sha mashhur xonamizga Burası Teşekkür saygı ederiz. Odası. Eğilerek giriliyor. Ha, albatta. Kafaya dikkat edelim. Bizda ham Turkistonda qapılar bu gibi. Evet. Küçük. Bismillah. Yukarısı Ha. yatak var. Burası da benzer bir oda. Aha. Şeyde aynı şekilde. Ha. Burası emanethane burası. Aha. Ha, Orada- yuklarni qo'yib turadigan Ha, amonat. Yolcuların değerli eşyaları ve paralarının bir baskında ya da çalınmaya karşı emanet olarak bu odaya Ha. koyuyorlar. Burası aslında bronzla kapalı ama tabii Ha. kaybolmuş. Aha. Burada bir bronz kapı var. Yani bronzla kapalı. Ha. Zaman içerisinde o kaybolmuş. Ha. Burası şifahanenin hamamı burası. Aha. Burada işte hastalar önce yıkanıyor. Yan taraf ısıdan yani sauna Ha. yanımız. Orası ılıklık. Daha sonra yukarıdaki odaya dinlenmeye, Ha. hastaları dinlendirmeye aldıkları yer burası. Ya'ni bu dönemde de belki bu hammam vazifasini Tabii bajargan. o zaman da O hamam zaman. yani. Doğru. Yani bu şu anda olduğu gibi Ha. o zaman da hamam. Buradan çıkan buhar Aha. şu delikler Ha. yukarıda buhar odası Ha. var. Oradan da dışarıya tahliye ediliyor. Burası da ısıdam Ha. yani sauna, Sauna. girebilirsiniz. Tabii restore edilmiş şekilde. Evet. Burası Kanuni'nin kaldığı oda. Ha. Burası suite şeklinde, iki oda şeklinde. Burası dinlendiği, oturduğu. Ha. Burası da yatak odası. Ha. Balki 8 asr avval Xorazmdan kelgan muhojirlar ham mana shu yerlardan o'tgandirlar. Balki ular ham shu devorlarga suyangan, Anadoluda qanday qismat kutayotganidan bexabar taqdir izmiga o'zlarini topshirgandirlar. Keyingi manzilimiz Pamukkale, qadimgi Gerapolis shahri. Bu joy ekspeditsiyamizning asosiy maqsadi bo'lmasa-da, Anadolu tarixini tushunish uchun muhim nuqta edi. Zotan Anadolu tarixi turli xalqlar qatlamidan tashkil topgan ulkan mozaikadir. Yunonlar, Rimliklar, Saljukiy va turkmanlar, keyinchalik Xorazmdan kelgan muhojir xo'rzumlilar. Xo'rzumlilar ham ana shu mozaikaning betakror bir bo'lagidir. Denizlidagi safarimiz davomida Pamukkale universitetida ham bo'ldik. Bu yerda Xorazm va Denizli o'rtasidagi ilmiy aloqalar haqida suhbatlashdik. Rejalashtirilgan konferensiyamizda ham ishtirok etdik. O'zbekiston, Xorazm haqida gaplashdik va albatta xo'rzumlilar haqida ham. Kech tushganda biz Turk o'chog'i nomli jamoaga taklif etildik. Bu Turkiyaning eng qadimiy milliy ma'rifiy tashkilotlaridan biri sanaladi. Bu yerda turli kasb vakillari yig'ilgan: professor, o'qituvchilar, dehqonlar, tadbirkorlar, mahalla raislari. Bizning Turkiyani Denizli viloyatidagi navbatdagi manzilimiz. Turk O'chog'i nomli dernekka, ya'ni Turk O'chog'i nomli jamoat tashkilotiga tashrif buyurdik. Davlat tomonidan qo'llab-quvvatlanadigan mazkur jamoat tashkilotining asosiy maqsadi, vazifasi mana shu turkiy o'zlikni anglashga, turkiy o'zlikni qo'llab-quvvatlashga, yoshlarga milliy vatanparvarlik ruhini ko'tarishga qaratilgan bu jamoat tashkiloti ekan. Biz mana shu dernekka kelganimizdan keyin bu yerda ko'rdikki, Turkmanistonning elchisi ham aynan mana shu dernekda mehmon bo'lgan ekan va biz ham ular bilan ko'rishib qoldik. Bizga hayratlanarli jihat shu bo'ldiki, bu tashkilotni a'zolari olimlar ham bor ekan, bu tashkilotni a'zolari ichida yozuvchilar ham bor ekan, tadbirkorlar ham bor ekan, umuman maktab o'qituvchisi, barcha umuman jamiyatning turli tabaqalar, turli toifa vakillari mazkur dernekda jamlangan ekan. Aynan bu dernekda 300 dan ortiq, ya'ni Denizlidagi 300 dan ortiq kishi bu tashkilotga a'zo ekan va oylik to'lovlari, yillik to'lovlari bor ekan, arzimagan juz'iy miqdordagi. Va bular o'zlari belgilangan vaqtlarda bu yerda o'sha tadqiqotlar haqida, chop etilgan maqolalar haqida va boshqa fikr o'rtoqlashadigan, ya'ni bu kommunikatsiya markazi ekan. Bizda gohida guvoh bo'lamizki, jamiyatda, bizni jamiyatimizda olimlar o'zicha tadqiqot qiladi, yozuvchilar alohida o'zlaricha yozuvchilik qiladi, maktab o'qituvchilar alohida, tadbirkorlar esa umuman u sohaga aloqador emas, tushunmaydi. Ya'ni bular o'rtasida aloqa yo'q va aynan mana shu yerda meni hayratga solgan jihati bularda, ya'ni bir g'oya atrofida turli toifa vakillari jamlanmoqda va menga eng bizda ham aynan mana shunday tashkilotlar, jamoat tashkilotlari bo'ladigan bo'lsa, bu davlat manfaatiga, davlat manfaatini faqatgina davlat emas, jamiyat ham o'sha xalqni, davlatni manfaatini himoya qilishga qaratilgan g'oyalar atrofida birlashish imkoniyati bor ekan. Ya'ni boshqacha qilib aytganda, bu tashkilot ziyolilar bilan jamiyat o'rtasida muloqot ko'prigi ekan. Shuningdek, tadbirkorlar tomonidan qo'llab-quvvatlanib, bularni mana shunday choy ustida, yengil nonushta ustida, yengil choy ustida shunday suhbatlar uyushtirar ekanlar. Va hozir boya ko'ryapmizki, bu yerda navbatdagi bu dernekning, bu tashkilotning navbatdagi g'oyasi, fikrlari mana biz ham keldik va bu yerda o'sha turkman yo'riqlari deydi, ya'ni o'sha oldin ko'chmanchi bo'lib, endi ancha mana o'tiroq hayotga o'tgan, lekin o'zi ota bobosini ko'chmanchi hayotini unutmagan va uni unutishni istamayotgan, u qadriyatlarni saqlab qolishga harakat qilayotgan o'sha biz jamiyatning turli toifa vakillarini bu yerda suhbatlashib, o'rtoqlashayotganini ko'ryapmiz. Shuningdek, bu yerda hozir turkmanlarning, o'g'izlarning 24 urug'i vakillari, qipchoq, qang'li, turli xil urug'lar, turli xil nimalar vakillari bor. Ya'ni eng qizig'i shundaki, hech qanday tortinmasdan, o'zida hech qanday kibr ko'rsatmasdan oliy ta'lim universitetlarida tadqiqot ishlarini amalga oshirayotgan o'qituvchilar ham, yozuvchilar ham, oddiy o'sha jamiyatning boshqa qatlamlari ham suhbatlashib o'rtoqlashyapti. Va aynan bizga aynan mana shu narsa kerakligini yana bir bor o'zimda men hozir his qilyapman. Shuningdek, bizni o'zi asosiy vazifalarimizdan, maqsadlarimizdan biri bo'lgan masala bu yerda o'sha xorazmlilar, ya'ni Jaloliddin Manguberdidan keyin Anadoluda qolib ketgan xorazmlarning bugungi avlodlari bo'lgan xorazmlilarni uchratish edi. Hozir endi bu tashkilotning rahbari Turgut Tok, Denizlidagi Pamukkale universitetini professori, mashhur kuchli professorlardan biri Turgut Tok bu tashkilotniga raislik qiladi va ularga aytdikki, bizga mana shu yerdagi Denizlidagi xorazmlilardan, xorazmli vakillardan, o'sha uyushmalaridan, a'zolaridan, faollaridan bizga uchrashtirishni iltimos qildik. Hozir ular bilan uchrashamiz. İsmail Torun, Aşık Gökoğlan mahlasıyla tapşırıyorum. Sizlere yazdığım şiiri okuyacağım şimdi. Bu ocakta od yanıyor. Türk toyuna hoş geldiniz. Dilim dilini tanıyor. Bu şölene hoş geldiniz. Atam Çin'le cenk ederdi. Türktür Türk'ün dengi derdi. Kutu bize mengü verdi. Türk toyuna hoş geldiniz. Ozan Nihat selam salmış. Çırak ustadan el almış. Denizli'ye gelen kalmış. Bu şölene hoş geldiniz. Gökoğlanım geldi sıra, soyum dayanır yazıra. Karluklara, Horzumlara, Gök Oğuz'a selam olsun. Hoş geldiniz. Kabul eyleyin. Qarshimizda, yonimizda universitetdagi professor, doktor öğretim üyesi Dilek Uzunkaya xonimlar turibmiz. O'zi professor va o'tadigan fani nomligini bilasizmi? Xorazm turkchasi. Turkiyada Xorazm turkchasi degan fan bor universitetlarda. Bu albatta biz uchun katta hayratlanarli bir ma'lumot bo'ldi. Yaxshimisiz? Yaxshiman, rahmat. Yaxshi. Siz ne o'rgatasiz universitetda? Nelarni o'rgatasiz öğrencilere? Evet, bizim müfredatımızda Harezm Türkçesi dersleri yer alıyor. Harezm Türkçesini kronolojik olarak 13. ve 15. yüzyıllar arasında Türk dili tarihi içerisinde konumlandırıyoruz. 13. 15. 13. Asrlardagi Xorazmcha o'rgatilardi ekan. Chunki ko'pchilik turkiy dillar shundan kelib chiqqan. Shuning uchun uni o'rganish muhim. Xuddi Yevropalılar latin dilini o'rgangani kabi bizlar turkiy dillarda da Xorazm dilini o'rni bo'lakcha, o'rni ayrı. Evet, aslında Karahan Türkçesi temelinde gelişen bir yazı dilinden Xorazm bahsediyoruz. Türkçesi Karahanlı'dan Türkçesi Çigatay'a temelinde. geçiş dili, Evet, geçiş Çağatay dönemi dili. Türkçesi arasında bir köprü, bir geçiş dönemi Türkçesi olarak da daha çok tanımlanıyor. Tabii Harezm Türkçesi dönem eserlerine baktığımız zaman Oğuz Kıpçak unsurlarının ağırlıklı olarak bir arada bulunduğunu görüyoruz. Hatta bu dönem eserleri bu özellikleri dolayısıyla böyle karışık dillilik üzerinden bile tartışılıyor. Oğuz Kıpçak, Karluk aslında burada bir şey zenginliği de var baktığımız zaman Doğru. Dil zenginliği de var. Özellikle biz kendi bölümümüzde bu dil özelliklerini en iyi yansıtan eser olan Nehçü Feradis, Kerderli Mahmut tarafından Nehçü yazılmış. Feradis var, Kısasül Enbiya, Evet, Mukaddimetül Edeb. Mukaddimetül Edeb. Ama özellikle Nehçü Feradis'i tercih ediyoruz. Dini didaktik bir eser ama oldukça dil özelliklerini en iyi yansıtan eser olması bakımından da bildiğiniz gibi hacimli bir eser olması bakımından da dil özelliklerini özellikle o eser üzerinden öğrencilere vermeye çalışıyoruz. Doğru. 13. 15. Asrlarda konuşulgan, so'ylashilgan Xorazmcha bu biza bilgan, biza sevgan Sulton Jaloliddinni so'ylagan dili desak ham xato bo'lmaydi, chunki aradagi farq unchalik uzoq emas. Ya'ni Xorazm shohlar davrida, Sulton Jaloliddin davrida nechik Xorazmchada so'ylashilgan, bu sizga qiziqmi? Albatta Turkiyaga kelib shu professor bilan uchrashing, ko'rishing, bo'lishing, uğrashing. Va bir savol beraman. Anlab turibsiz, a? Bir savol beraman. Shu 13. 15. Asrlardagi Xorazmcha ko'proq Oğuzchami yo ko'proq Qipchoqchami? Her iki unsur da yoğunluklu olarak var. Oğuz unsurları da çok yoğunluklu aslında baktığımız zaman. Fakat Kıpçak unsurları da var. Fakat belki Oğuzca özellikler noktasında yani şey olarak tam veremeyebilirim belki. Hani hangisi yoğunluklu? Bence aynı oranda. Evet, sanki Aynı oranda. evet Oğuz unsurları ve Kıpçak unsurları, mesela Karluk unsurları da var ama Oğuz Kıpçak unsurları daha fazla. Qipchaq unsurlari da, Karluk unsurlari da bor, lekin Oğuz unsurlari özellikle. biraz ko'proq bo'lgan ekan Xorazmchada. Shuni bildik, lekin Qipchoqcha ham yaxshi, Qipchoq unsurlari ham yaxshigina bo'lgan ekan aytishicha. Va man hamma vaqt aytganman, hamma vaqt aytib kelaman, Xorazmcha shuningdek bir universal dil, uning ichida ham Karlukcha, ham O'g'uzcha, ham Qipchoqcha unsurlar bor. Universal dil deb har doim hamma vaqt aytganman. Hocam teşekkürler size. Ben teşekkür ederim. Çok rahmet. Size de, size de. Teşekkürler. Nihoyat safarimiz davomida birinchi marta o'zini Xo'rzumli deb atalgan insonlar bilan uchrashdik. Ular o'zlarining ajdodlari haqida gapirib berishdi. Qishloqlari, qarindoshlari haqida gapirishdi va keyin biz kutmagan voqea sodir bo'ldi. Ular bizga bir qo'shiqni aytib berdilar. Oddiy qo'shiq emas, balki asrlar osha saqlanib kelgan tarix. Qo'shiq nomi Xo'rzum beylari. Adını sevdim Horzum beyleri, size bir vezirlik yakışıp durur. Baklaya kırıda fırmaya doğru, beyim de tablana yakışıp durur. Homanın başında bir büyük duman, dumanın elinden hallerim yaman. Horzum beylerine verilmiş ferman, vurun aslanlarım der Horzum beyi. Vurun aslanlarım der Horzum beyi, vurun aslanlarım der Horzum beyi. Vurun aslanlarım der Horzum beyi, vurun aslanlarım der Horzum beyi. 9 saat oldu göçü saralı, böyle cenk görmedim dünya duralı. Sarı velili şehit arslan yaralı, vurun keleşlerim der Horzum beyi. Horzumun askeri yörük azgını, kırılır tükenir vermez bozgunu. Şu göklerde uçan kara kuzgunu, vurun aslanlarım der Horzum beyi. Vurun aslanlarım der Horzum beyi, vurun aslanlarım der Horzum beyi. Vurun aslanlarım der Horzum beyi, vurun aslanlarım der Horzum beyi. Beyköy'ün altında çadır kuruldu, bir atmada öksüz hafız vuruldu. Atlı olan bir kenara derildi, atın babalarım der Horzum beyi. Beyköy'ün altında tutar cengi, atıma vurlar yaldız özengi. Horzum beyin yeri vezirler dengi, atın aslanlarım der Horzum beyi. Bu qo'shiqni tinglar ekanmiz, go'yo tarix tilga kirganday bo'ldi. Qo'shiqda jangchilar, qahramonlar, xo'rzumlilar haqida bor edi. Eng muhimi, qo'shiqda 8 asrlik xotira yashab turardi. Tarix kitoblari yo'qolishi mumkin, hujjatlar yo'qolishi mumkin, ammo xalq xotirasi ba'zan qo'shiqlarda yashab qoladi. Xo'rzum beylari qo'shig'i biz uchun shunday xotira edi. U bizga bir haqiqatni ko'rsatdi. Xo'rzumlilar nafaqat tarixda, balki bugun ham yashamoqdalar. Ertasi kuni biz Kutahiyaga yo'l olishimiz kerak. U yerda Germiyan beyligi haqidagi xalqaro simpozium bo'lib o'tadi. Turkiya olimlari xo'rzumlilar haqida nimalar deydi, Germiyan beyligi bilan xorazmliklarning qanday aloqasi bor va eng muhimi haqiqiy xo'rzumli qishloqlar qayerda? Bu savollarga javobni keyingi qismda yetkazishga harakat qilamiz. Bu eşik. Bu da kapı oluyor. Bak kapıyı kapatır mısın? Evet. Bu kapı. Bu ne? Kapı. Kilit. Anahtar değil mi? Kilit mi? Kilit. Eski deyim kilit. Şimdiki Aynen, deyim anahtar. Aynen. Ha, şimdi aradığını buldun Aynen, mu? buldum. Başka o gibi şeyler gerek. Ondan sonra